Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Do'stlar, hozir mana qora gullik, lola gullikni o'sha yaxshisidan, turbalari ham yaxshi, Samarqand qatiq turbasidan, yollari kromka qilingan, yaxshi, ikkiligidan qilingan, качество si yaxshi. O'shani hozir mana popga jo'natyapmiz. Popga ko'p olib boramiz. Hozir bir akamizga bor edi. Hozir ularga ham olib boramiz. Yonida mana bular narx hozir 1 170 000 ga tushyapti. Mana 1 130 000 ligi ham bor, 1 150 000 ligi ham bor. O'sha mana shu suyanadigan joylarida turba tiqilgan hammasiga, полностью ichiga 15 lik ichiga turba tiqib, заклёпка da o'sha gipda qayrilgan shu joylari. Mana bu joylari. Sababki, agar turba tiqilmasa, orqaga suyanganda har xil holat bo'ladi. Нагрузка kelganda qilinadi. Мочалка lari yangi. Mana dermantillari ham o'sha кожа ga o'xshab turadiganidan, yaxshisidan. Gulli laminat. Xo'p, bunisi hozir mana bu ham o'sha Marg'izor degan joyga ketyapti. Bunisi kresloligi. Bular narxi 1 100 000 bo'lyapti, hozir sexdan chiqishi. Pop bo'yicha доставка qilib beramiz bularni ham hammasini. Доставка qilib beramiz. Buni 6 taliklari ham bor, 4 taliklari ham bor. 4 taliklari 550 ming so'm, 6 taliklari 800 ming so'm. Bularning ham hammasini мочалка lari yangi. Turbalari o'sha 0.8,5 Samarqand turbasi, qatiq turba. Mana shunaqa narxda bo'lyapti hozir. Telegramlarimiz ishlayapti. Ko'p chiqaryapmiz hozir o'sha заказ lar, o'sha internetdan ko'rib, YouTube'dan ko'rganlarga. Hozir Telegram nomerlarimiz o'sha o'zimiz telefon nomer 94 680 38 77. Shunga telefon qilsalaring, agar tayyor bo'lsa beraveramiz, agar tayyor bo'lmasa bir kunda tayyor bo'ladi, tayyorlab qilib beraveramiz. Hozir bu akalarnikini ham ertalab tushuvdik. Mana ikkovi ham tayyor bo'ldi. Hozir xudo xohlasa har kuni kechqurun yuk jo'natamiz. Hozir bu ikkinchimi, uchinchi mashina ketishi bo'ladi, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab turganlarga katta rahmat. Yana подписаться qilib, layk bosib turinglar. Tarqab hozir juda yaxshi ketyapti. Xudo xohlasa bundan ham yaxshi bo'ladi. Sog' bo'linglar.